assalomu alaykum do'stlar bugun sizlar bilan just va alreadyni farqini shu ikkala farqini va shu ikkita so'zni qanaqa ishlatilishini ma'nosini o'rganamiz just degani o'zi yaqindagina birozgina hozirgina yaqindagina degan ma'nolarda keladi mana bu ikkita anaqasiga jaamnq e'tibor bermasanglar ham bo'ladi chunki bular judaam unaqa mos tushmaydi bizani o'zbek tiliga bu yerdayapti misol uchun Uh, bu ma'nosi like ma'nosimslik uh, something has hashapen uh, earlier ya'ni biror narsa ilgariroq bo'lganligini bildiradi uh, deyapti vaqtliroq yoki okay, ilgariroq bo'lganligini bildiradi bu ma'no bu yerda to'g'ri lekin hozir man bunani tarjima qilib aytsam sizlar tushunmay qolishli tushunmay qolishinglar mumkin shuning uchun oddiy dehqoncha tilda aytaveramiz gaplashaveramiz endi qaranglar bu yerda bitta narsa bor faqat chalg'ib ketmaysizlar qaranglar jisni uh, qizil uh, rangda bergan endi pastni qaranglar qizil rangda alreadyni yozib qo'ygan ya'ni teskari qilib qo'ygan bu example exampleni alreadyga e yozish kerak bo'lgan ezampleni jistni qatoriga yozib qo'ygan mana qatoriga bu buyoqqa yozib qo'yganda adashib ketmaysizlar bu qatorni mana mana bu yoqqa o'tkazib qo'yish kerak edi o'zi aslida mana bundoq qilib qo'ysa to'g'riroq bo'lardi buni bo'lsa bularni bu yoqqa o'tkazib qo'yish kerak edi mayli bunga chalg'imaymiz простa anaqani tushunib olinglar ya'ni chalkashib ketmanglar demoqchiman birinchi just justni tushuntirib beraman yaxshilab keyin olrediga o'tamiz ho'p hop just mana misollarda yaxshilab tushunib olsanglar bo'ladi yaqindagina hozirgina degan ma'nolarda kelyapti birinchi misol i have received i have just received a reply men hozirgina yoki yaqindagina javob oldim yaqindagina yoki hozirgina degani Uh, asosan bu uh, positive ya'ni anaqada formada kelyapti just degani mana bu yerda positive phrases and questions dot, ya'ni uh, positive degani uh, darak bo'ladi de, ku darak gap yoki bo'lmasa so'roqlarda just asosan ishlatilinadi deyapti ya'ni inkor formada kelishi deyarli uchratilmaydi üç uh, inkor formada boshqa narsa ishlatilinadi buni yani, ham keyinchalik ko'ramiz ikkinchi misolimiz mistr toms Mr. toms, toms yaqindagina yoki hozirgina yangi ko'ylak sotib oldi yangi ko'ylak sotib olgandi yangi ko'ylak sotib oldi hozirgina yoki yaqindagina we have just finished the project. Ya'ni biz hozirgina yoki yaqindagina loyihani tugatdik She has just been out shopping. u bozorga chiqganiga azgina bo'ldi hozirgina chiqib ketdi yoki bo'lmasa bozorga bozor qilishlikka shopping degani shu bozor qilishdi. narsalar xarid qilish endi already already allaqachon degani allaqachon often used in positive phrases and questions and comes before the dot. Bu uh, anobeforthbu hamunaqa shart emasahop allaqachon degani he hasn't already read this book. u um, hali beri bu kitobni o'qib bo'lmadi deyapti ya'ni hali beri degan ma'noda kelyapti bu yerda hali beri. mana yani, just before o'sha hali beri veri ort biroz oldin hali beri degan ma'no oladi ma'nolardadama bu just before a short time ago ular. ikkinchi misol i have already booked tickets. men yani, allaqachon tickets degani biletlarni uh, nima deydi registratsiyadan o'tkazib bo'ldim ya'ni buyurtma qilib bo'ldim Buyurtma qilib. Book degani buyurtma qilish Book kitob degani fe'l variantida buyurtma qilish ma'nosida keladi endi qaranglar mana shu ikkita farq bor birinchisi inkor bilan keldi inkor bilan kelganligi uchun haliveri deb tarjima qildik ikkinchisida darak gap hech qanaqa inkor yo'q I yo'qa bu yerda ibu yerda allaqachon ma'nosida keldi ko'ryapsizlarmi inkor gapda kelsa boshqacha ma'noda kelyapti darak gapda ijobiy yani, a uh, inkorsiz bo'lgan gapni kelsa unda uh, allaqachon degan ma'noni beryapti shu joyiga ahamiyat berib qo'yinglar ha. she had already gone when i arrived. u uh, men kelganimda allaqachon ketib bo'lgan ekan an allaqachon bu yerda ham have you had your dinner already ya'ni allaqachon ovqatlanib bo'ldingmi deyapti ovqatlanib bo'ldingmi demoqchida yoki bo'lmasa de. e, hali beri ovqatlanmadingmi degan ma'noda ham aytsa bo'ladi xullas shunaqa qilib bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi just bilan olrediga misollardan ko'p ko'p tuzinglar shunda yaxshi miyanglarda o'rnashib qoladi ma'nosini ham e, ya'ni mustahkamlanadi miyalarda men Mano o'ylashimcha ma'nosini yaxshilab tushunib e, oldinglar deb o'ylayman e, keyingi video darslarda ko'rishguncha